I feel like I'm in prison. Please, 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 madam, please. Bu videolarni Ummonda ishlayotgan uy xizmatkorlari olishgan. Ularning hammalari Maldivdan, jahonning eng qashshoq mamlakatlaridan biri. Xizmatkor ayollarni aldab Ummonga olib kelishgandan so'ng, ular WhatsAppda bir guruh tuzishdi. Georginaga Dubayda yaxshi maoshli ish va'da qilishgandi. Ammo uni Ummon poytaxti Muscatga olib kelishdi. Menga dam olgani ruxsat berishmasdi. Soat 1 da uxlashga yotsam, erta sahar 3 da turishim kerak edi. Va meni qochib ketishimga sabab bo'lgan eng asosiy omil xo'jayinim u bilan jinsiy aloqaga zo'rlagani bo'ldi. Mening yo'q deb javob berishim uchun hech qanday imkonim yo'q edi. U menga tahdid qilib, agar baqirsang, otib tashlayman dedi. Buning ortidan ko'p jarohatlar oldim. Chunki u do'stlarini ham olib kelardi. Ular unga buning uchun pul to'lashardi. Taxmin qilinishicha, birgina Ummonda 300 ming uy xizmatkori ishlaydi. Ularning aksari Afrika va Osiyo davlatlaridan. Yekaterina Fors ko'rfazi davlatlardagi muhojirlar ishchilarini qo'llovchi nohukumat tashkilotini yurg'izadi. Biz ularni inson qochoqchilari yoki majburiy mehnat qurbonlari sifatida ko'ramiz. Ko'pda xo'jayinlar bilan ularni ozod qilish borasida muzokaralar o'tkazamiz. Hozirda amalda bo'lgan qonunlarga muvofiq xizmatkorlar ish beruvchilardan keta olishmaydi. Unga qanday munosabat qilishlaridan qat'iy nazar, ishini o'zgartira olmaydi va mamlakatdan chiqib keta olmaydi. Malavi hukumati Yekaterinadan 50 nafar ayolni ozod qilishda yordam berishini so'radi. Ummonda jasadi qolib ketgan 23 yoshli Edani ham vatanga olib kelishdi. Bu ayollarning aksari ish beruvchilariga pul berilgani uchun ozod qilingan. Har biri uchun 1000 dan 2000 ga qadar haq to'landi. Axir qanday qilib birovning erkinligini sotib olish mumkin? Malavi hukumatiga ko'ra, bu ayollarni qaytarish uchun 160 ming dollar to'lagan. Ummon mehnat vazirligining BBC'ga aytishicha, o'tgan yilga qadar bo'lgan 2 yil mobaynida uy xizmatkorlaridan atigi bir shikoyat kelib tushgan. Vazirlikka ko'ra, ishchilarni majburan ishlatish yoki ularning roziligisiz shaxsiy hujjatlarni olib qo'yishga ruxsat berilmaydi.